Қыш фасылы хам қышлигіні қылмай апты. Торт фасыл өз орныда келішіге адетленген юртташларымыз, ахыргі пайтларда глобал иқлим өзгерішін нәтижесіде келіп чықайеткен ғайры табиғи хадысаларге гуах болышмақты. Джумладан чанг бўронлариге хам. O'zbekiston hududiga Kaspiy dengizi orqali Kavkaz hududlaridan nam va sovuq havo oqimlari kirib keldi. Qashqadaryoda esa chang bo'ronlari kuzatildi. O'zgidromet mamlakatimiz hududida shamol tezligining kuchayishi va changli bo'ronlar kuzatilishi mumkinligi haqida xabar bergan edi. Changli bo'ron bugun 21-dekabr kuni soat chamasi 12 lar atrofida Qashqadaryo viloyatida kuzatildi. Qarshi shahrida kuchli shamol va chang bo'ronlari sabab ko'ruvchanlik pasaydi. Shu munosabat bilan yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi haydovchilardan yo'llarda tezlikni oshirmaslik, ehtiyot bo'lib harakatlanishni so'ragan. Sog'liqni saqlash vazirligi esa Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazi va uning hududlaridagi 13 ta filiali hamda 179 ta aholi punktidagi subfiliallari shay holatda ekanini ma'lum qilgan. Shuningdek, changli havo sharoitida aholini jiddiy sababsiz tashqariga chiqmaslikka chaqirgan. 21-dekabrda hududimizda kutilgan kuchli shamollar hamda Turkmaniston Respublikasi chegara hududlarida changli bo'ronlar kirib kelib, hududimizning Qoraqalpog'iston, Xorazm, Buxoro hamda Navoiy va Qashqadaryo viloyatlarida hamda respublikamizning cho'l hududlarida chang g'ubor hamda chang bo'ron hodisalari kuzatildi. 21-dekabrda respublika hududlari bo'yicha kuchli shamol Qoraqalpog'istonda, Xorazm, Toshkent, Sirdaryo, Surxondaryo viloyatlarida 17-22 metr sekundgacha, Buxoro, Navoiy, Samarqand, Jizzax hamda Qashqadaryo viloyatlarida esa ba'zi joylarda changli bo'ron bilan 25-28 metr sekundgacha kuchaydi. Farg'ona vodiysi viloyatlarida kuchli shamollar kuzatilmadi. Sinoptiklarning aytishicha 22-dekabrda sovuq antisiklon kirib kelishi sharqiy viloyatlar tomon siljiydi. Hududning katta qismida kechasi va ertalab yomg'ir yog'adi. Tog'oldi va tog'li hududlarda qor yog'ishi mumkin. 22-dekabrda shimoli va shimoli-g'arbiy hududlarda yomg'ir to'xtaydi. Harorat kechasi 4-9 darajalik, kunduzi esa 10-15 darajalik atrofida bo'ladi. 23 hamda 24-dekabrda respublikamizning katta qismida quruq va nisbatan iliq ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Faqat shimolda ob-havo sharoiti keskin o'zgaradi. Ushbu hududlarga Volga bo'yi hududlaridan antisiklon kirib keladi. Ushbu antisiklon natijasida Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida yomg'ir yog'adi. Ba'zi joylarda yomg'ir qorga aylanadi. Havo harorati kechalari 0-5 daraja, iliq kunduzi 23-dekabrda 8-13 daraja, 24-dekabrda 5-10 daraja iliqni tashkil etadi. Shimolda esa harorat 0-5 darajagacha pasayadi. Hafta davomida respublika bo'yicha ba'zi joylarga tuman tushishi mumkin.